Obbo, mani odam yana ichyaptimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ya qanaqa odamsiz? Qanaqa odam? E, ichish tashlamadingizmi haliyam? Yo, tashladim. E, Toshtemir aka, raisni o'zi gapirdi sizga. Ya gapiraveradi bu. Voy, Shamol aka gapirdi kerak Yo'q, bo'lsa. Shamol aka, assalomu alaykum. Ya u kelgan yo'q, gapirdi deyapman. Va'da berdingiz-ku ularga. Va'da beraman. Qahratonga ham va'da berdingiz. Qahratonga va'da beraman. Nima tashlamadingiz endi? Tashladim uka. Nimani tashladingiz? Aroq ichish tashladim. Voy, ichib olgansiz-ku yana. Men ichganim yo'q. Qayta ulandim uka. Vachchig'im chiqarib. Bo'pti. Hop, mana qarang, o'zingiz bosib oling. Rabbi. Qarang. 3 marta yashasin Sasha deb beringchi. Boshqatdan qayta. Yashasin Sasha 3 marta. Gap yo'q. Yashashin. Yashashin. Shashi yashasin. Voy, Bo'ldimi? chay yubordingiz-ku. Artikulyatsiya ishlayapti. Ha, yashasin, shashi. Bo'pti, menga qarang, sizga foydasi yo'q ekan. Foydasi yo'q menga. Hozir Ha, shu ketaman-da men. hop. Tashlab qo'yasan a? Shamol akam yo'qmi? Hozir yo'lingizdan it pit chiqib qolsa tishlab oladi, bilasizmi shuni? It tishlasa o'ladi. O'ladi.